Immens Messi, encara Messi. O'rtoqmisizlar? Ha, o'rtoq. Nega birga kelmayapsizlar? Bir ikkovimiz. Biz kelamiz. Book o'zbek tilida nima bo'ladi? Kitob. Kitob. Kim aytdi? Bilmadim, ustozim aytgan. Voy, agar bilmaganinglarda ingliz tilini sizlarga tekinga o'rgatardik. Nima Kitob. bo'ladi? Kim aytdi? Voy, birov aytish shart emas-ku, shunaqa-ku. Book o'zbek tilida nima bo'ladi? Kitob. Siz ham bilasizmi? Qandan bildingiz? Xo'p, kitob o'zbek tilida. Book o'zbek tilida nima bo'ladi? Kitob. Kitob o'zbek tilida nima bo'ladi dedingizmi boshida? Kim aytdi? Book o'zbek tilida kitob bo'ladi. Xo'p, kim aytdi sizga? Nimani kim aytdi? Kim aytdi kitobligini? Ну, английский tili как бы. Book o'zbek tilida nima bo'ladi? Kitob. Qandan bildingiz? Ingliz tilini o'qiganman. My school, my school, научил. My school хорошо. My school aytdimi? Допустим. To'g'ri aytishibdi. Lekin bilmaganingizda ingliz tilini tekinga o'rgatardingiz. O'rgatardik. Book so'zini ham hamma bilar ekan. O'zi qaysi so'zni hech kim bilmaydi. Kommentariyada yozib qoldiringlar.